hech kim ota-onani ketib qoladi deb o'ylamas ekan. Mana biz shunga guvohmiz. Otamiz yuzga kiradi deb o'ylardik. Baquvvat, pahlavon odam. Chavandoz va kurashganda odamni yelkasini uzib oladigan baquvvat odam. O'ylamaganmiz. Hayolimizga ham kelmagan. Shuning uchun ota-onasi bor birodarlarga iltimos, ota-onani hurmatini joyiga qo'yib, qarib qolsa yonida bo'lib, ona qarib qolganda, ota qarib qolganda, endi yashaveradi-da. Mana nonini olib beryapman-u demaslik kerak ekan. Har kuni iloji bo'lsa bir marta, ikki marta xabar olish kerak ekan.